Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar hamda talabalar. Bugun biz siz bilan oziq-ovqat kimyosi va biokimyosi fanidan oqsillarning oziq-ovqat sanoati uchun muhim bo'lgan kimyoviy va fermentativ reaksiyalar mavzusi yuzasidan audio ma'ruza tinglaymiz. Reja. Birinchi rejamiz oqsillarning sifat reaksiyalari. Ikkinchi rejamiz oqsillarning fermentli sintezi. Quyida adabiyotlar keltirilgan. Oqsillarning sifat ko'rsatkichi, ya'ni bor yo'qligini aniqlash uchun bir qancha analitik usullardan foydalaniladi. Buning uchun oqsilni to'g'ridan-to'g'ri aniqlash yoki gidrolizlab aminokislotalarni aniqlash usulidan foydalanish mumkin. Oqsillarga xos universal rangli sifat reaksiyasi Bioret reaksiyasi deyiladi. Bu reaksiya orqali biomaterialardan ajratib olingan turli xildagi eritmalarda oqsil bor yoki yo'qligini hamda reaksiya natijasida hosil bo'lgan rangni to'q ko'k binafsha va och ko'k binafsha holatiga qarab, shu aniqlangan oqsil molekulasi zanjirining uzun yoki kaltaligini ham aniqlab, xulosa qilish mumkin. Bu reaksiyada oqsil eritmasiga ishqoriy muhitda mis sulfat tuzi ta'sir ettirilganda, misning oqsil molekulasi bilan ko'k binafsha rangli kompleks birikmasi hosil bo'ladi. Quyida uning reaksiya tinglamasi keltirilgan. Aminokislotalarni aniqlash uchun barcha aminokislotalarga xos bo'lgan Mendelin reaksiyasidan foydalaniladi. Bu reaksiyada kuchli oksidlovchi bo'lgan Mendelin aminokislotani oksidlab, vitaminlaydi. Aminokislotadan aldegid ammiak va karbonat angidridi hosil bo'ladi. Qaytarilgan Mendelin ammiak orqali birlamchi Mendelin bilan birikib, ko'k binafsha rangli birikma hosil qiladi. Quyida uning formulalari keltirilgan. Va reaksiya tinglamalari quyidagicha. Agar oqsil zanjirida aromatik aminokislota bo'lsa, tirozin, fenilalanin, bunday oqsilni ksantoprotein reaksiyasi bilan aniqlash mumkin. Ko'pchilik oqsil moddalar konsentrirlangan nitrat kislota ta'sirida och sariq rangga kirib, ishqor ta'sir ettirilsa, sariq rang to'qlashadi. Bu reaksiya faqatgina aromatik aminokislota tutgan oqsil moddalar uchungina xos bo'lib, natijada aminokislotani nitro birikmasi hosil bo'ladi. Formulasi quyidagicha. Aminokislotalarning radikal qismiga xos bo'lgan reaksiyadan foydalanib, ayrim aminokislotalarni yoki shu aminokislotalar ishtirok etgan oqsillarni aniqlash mumkin. Masalan, ksantoprotein reaksiyasida konsentrirlangan nitrat kislotaning aromatik aminokislotalar bilan nitro birikma hosil qilib, sariq rangga kirishidan foydalanilgan. Tirik organizmlarda oqsillarning fermentli sintezi aminokislotalarning aktivlashish jarayonidan boshlanadi. Bunda ma'lum fermentlar ta'sirida va energiya manbai sifatida adenozin trifosfat ATF ishtirokida aminokislotalarning karboksil gruppalari aktivlashadi. Natijada erkin holatda pirofosfat ajraladi va adenozin monofosfat hamda aktivlashgan aminokislota birikmasining fermentli birikmasi hosil bo'ladi. Har bir aminokislotaga faqat uni aktivlashtiruvchi ferment ta'sir etadi. Aminokislotalarning keyingi o'zgarishi transport ribonuklein kislota TRNK ishtirokida borib, har bir aminokislotaga ma'lum transport ribonuklein kislota ta'sir etadi. Bunda aktivlashgan aminokislota shu transport ribonuklein kislota bilan birikadi. Jarayon ikki bosqichda boradi. Ferment adenozin monofosfat va aminokislota birikmasining hosil bo'lishi, ya'ni aminokislota plus adenozin trifosfat plus ferment. Natijada aminoatsil adenozin monofosfat ferment plus TP hosil bo'ladi, ya'ni vitamin. Aktivlashgan aminokislotaning unga mos bo'lgan T
transport ribonukleinsidagi bir kishi. Aminoatil, adenozina monofosfat, ferment, plus transport ribonukleinsidi bilan reaksiyaga kirishganda, aminoatil, transport ribonukleinsidi, plus ferment va plus adenozin monofosfat hosil bo'ladi. Mana shu qisqacha ma'ruzamiz edi. Uyga vazifa sifatida mustaqil tayyorlanish uchun quyidagi nazorat savollari keltirilgan. Birinchisi, aminokislotalarni aktivlashtiruvchi qanaqa fermentlarni bilasiz? Hamda keyingisi, oqsillarni sifat reaksiyalariga klaster usulini qo'llang. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling.